Assalomu alaykum azizlar, xonadonda siz to'g'ri tanlovni amalga oshirgansiz, chunki yoshlar telekanalida Shovqin Show dasturini tomosha qilyapsiz. Assalomu alaykum do'stlar, yana birgamiz va yoshlar telekanalida eng shovqinli dastur boshlandi. O'zi anchadan beri ertaga yakshanbaligini bizni ko'rsatuvimizda bilib olishyapti. Hammaga kun muborak bo'lsin deymiz. Ertaga dam olish kuni, bugun dam olishni yarim boshlanib ketgan, barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Assalomu alaykum. Xo'p, endi sizlarga aytadigan bo'lsak, bugungi dasturimizga gap bo'lishi mumkin emas. Chunki gap bo'lishi mumkin bo'lmagan mehmonlarni taklif etganimizda, gap yo'qchilarni taklif etganmiz. Maslahat ham qilib o'tirmadik. Ha, maslahat qilmasdan. Gap yo'q, gap yo'q maslahat. Hammasi bo'ladi bugun. Demak, ularni taklif etamiz. Diqqat qilasiz, ajoyib aktyor Dilshod aka Inom Xo'jayev. Qarsaklar bilan kutib olamiz. Keling, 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 keling. Assalomu alaykum, Dilshod aka. Shukursiz. Assalomu alaykum. Shukursiz. Savol javob qilamiz hozir. Shukursiz. Yaxshi keldingizmi? Mana suratlarda hozir taklif qilganimizda o'ziga xos qomuslarda shlyapangiz bor-da, qanday qanaqa chiroyli turishi. Nega shatirga kelmadingiz? Yozku. Ha, u qishda bo'lgan. Qishda kelmagan. Mayli. Obrazdagi o'sha galstuk bor-ku, boshqacha edi. Juda uzun-a galstuk, yerda keladi o'zi. Men maktabga ham taqib borardim, aka, sizga havas qildim. Bu galstukimga menga xaridor chiqqan Urumchida, Xitoyda. Yo, yolg'on gapirmasam, 2008-yilda xaridor chiqqan, o'sha yerda bir aktyori bor edi, Abdulla Rayim degan. U ham ko'rgan ekan-da gap yo'ni. Shu galstukni menga sotaying deganda, sizchi? Endi men borib Toshkentdan galstukni olib, yana qaytib borgunimcha rasmga tushaman deb, bu galstukni berib yuborganman deganman. Ha, shundoq. Shundoq berib yuborganman deganman, u galstuk Toshkentda edi-ku. Otirdimi? Ha, endi ish qoldiring. Tushunmadim. Endi hozir bilib qoldilar-ku endi sizdaligini. Berib yubormaganingizni. Ya, endi mabr. Alcha o'tdi aytganlar. 25 yil bo'ldi, menchi. Ular ko'z yaxshimiz aka. Rahmat. Ko'rib xursand bo'ldik. Voy, mana sizni ko'rib xursand bo'ldim. Baraka toping. Qanaqa shoshib kelganimni aytmayman, lekin yetib keldim. Boshim kedi. Boshini aytdingiz aka. Lekin baraka topinglar. Hali odam niyat qilish kerak ekanda, sizdan ko'rsatuvga chiqaman deb, o'zimsa hali niyat qilib yurardim. Qarasam soat 4:10 ekan. To'r bosib keldim, ana xat kelib qolsa, mabodo o'zini yopib beraman. Niyat qilganingizda 10 kam 4 deb sizga tushib qolgan bo'lsa, niyat qilmaganingizda qanaqa bo'lar ekan? Yo'q, esimda. Syomkadan qutulmadim. Men undan oldin va'dalashib qo'ydim. Lekin mana xudoga shukr, yetib keldim. Xudomiz. Marhamat. Keling aka. Xush kelibsiz. Biz ham qaysi tomon ma'qul sizga? Menga ham ma'qul. Kengroq, ha? Marhamat. Navbatdagi mehmonimiz taklif etamiz. Ajoyib aktrisa hamda bir necha teleloyihalar muallifi Saida Haybatova. Marhamat. Assalomu alaykum. Saida opa, yaxshisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Saida opa. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Rahmat. Siz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz tomoshabinlar bilan. Assalomu alaykum, aziz tele tomoshabinlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Hammaga ham. Biz ham xursand. Filmlardan, ko'rsatuvlardan, seriallardan ortib bizga vaqt ajratganingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Sizlarga taklif qilganingiz uchun tashakkur. Doim kuzatib boraman va to'g'risi o'zim ham bir o'ynagilarim, shu shartlarni bajargilarim kelardi. Mana bugun nasib qilgan ekan. Bitta gapda endi anu biz hamchi shu 3+2 ni o'ylagan holda bugun taklif qildik sizlarga. Bu tomonda tursangiz bo'lar ekan. Ishtirokchi bo'lish qanaqa bo'lar ekan? Qanaqa bo'lar ekan? Bo'ldi, bo'ldi, ko'ramiz endi. Bugun Dilshod aka bilan yordam berasiz. Ha, Dilshod aka bilan? Ha, birgalikda. Keling, ishga tushasiz. Va yana bir insonni hozir taklif etamiz. Ustoz desak ham bo'ladi. Bemalol. Chunki bir nechta ko'rsatuvlarda birga ishlaganmiz. Bu inson bilan rejissyorlik qilganlar, bizga ustozlik qilganlar. Ajoyib aktyor, rejissyor, shoumen, boshlovchi Abdumalik Shermatov. Assalomu alaykum. Abdumalik aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Abdumalik aka, assalomu alaykum. Juda ham zo'r bir narsadan xato bo'lib ketdi. Nimadan aka? Rejissyorlik qilganlar, ustozlik qilganlar o'tkinchi davrda aytganingizga
ketgan. Yo, endi kelganingizdan keyin qilyaptilar bo'ladi-da. Hozirgi zamonga ko'chiriladi. Oda xafa bo'lib ketar ekan. Ya, xafa bo'lmang. Birinchi lavhalarda ishlagan edik. Ishlagandik-da, hozir bo'lmayapti ular. Bu nimaga ishora qilyaptilar? Siz ishlab turibsiz, o'zlari to'xtab turibdilar degan ma'no. Siz davom etyapsiz aka. Bo'ldi. Siz hali zabardasiz, mana shu tomondan sizga joy beramiz. Xush kelibsiz. Marhamat. Choynakda choy beramiz. Choy ham bor. Ha, bor ekan. Navbatdagi mehmonimizni taklif qilganimizda yuzingizda tabassum bo'lishi aniq. Taklif qilamiz aktrisa Zebo Ermatova. Assalomu alaykum. Zebo opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zebo opa, xush kelibsiz. Dilshod aka bilan bitta jamoadosh bo'lsangiz bo'lar ekan. Shlyapada tushgan suratlaringiz hozir keldi. Siz ham shlyapadasiz. Qancha nafasiz? Yozku. Yozku, ha. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Tomoshabinlar bilan marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Yana sizlar bilan uchrashib turganimizdan juda ham xursandman. Shu loyihaga hammamiz gap yo'chilar kelamiz degan edik. Va nihoyat chaqirdinglar, keldik. Rahmat. Endi to'g'risini aytsam, konkurslar nimaligini bilmasdik. Kecha o'tirib YouTube'dan tez-tez qarab oldik. Tayyorgarlik ko'rdingiz? Tayyorgarchilikka harakat qildim. Endi opa, astoydil tayyorgarlik ko'rdinglarmi? Shartlarni ko'rib, o'shanga tayyorlandinglarmi? Endi imkon qadar o'sha shartlar yo'q bugun. Bugun o'zgartirdik. Boshqa shartlar yo'q. Zo'r shartlar bor. Xush kelibsiz, mana shu tomonsiz aka. Olqishlab qo'yamiz. Zo'r. Hozir aytdingiz-ku, anchadan beri o'zi kelishini niyat qilgandik deb. Biz ham anchadan beri taklif qilishini niyat qilib yurgandik. Bugunga nasib bo'lgan ekan. Ko'rganimizdan xursandmiz. Xush kelibsiz. Ha, ko'rsatuvimizni bir sonida endi sizlar katta jamoada. Bir sonida biz Anvar akamni, Dilshod opamlarni taklif etganmiz. Ular ham kelib ketishgan. Ana endi sizlarni ham niyat qilgandik. Endi bittada chaqiraylik desak, ko'rsatuv qoidasi 2-2 bo'lishi kerak. 3-2 emas. Shunaqa o'qi. Biz ularni probaga jo'natib yuboruvdik. Oldar ham ko'rib turibdi. Demak, biz shouni boshlaymiz. Mohinurxonga navbat beramiz. Gapirsinlar. Hozir biz mehmonlarimiz ga murojaat qilamiz. O'zlaringizni, jamoangizni nomlashingiz kerak. Qanday nom berasiz? Gap yo'q bo'ladi. Mana faqat talashib qolasizlar-da bu nomni. Bitta javob, gap bittasi yo'q. Bizni sen ham mana maslahat. Gap yo'q. Men sizga aytsam, endi hozir men yoshingiz kattaroq bo'lgandan keyin o'zingizdan 1-2 yosh kichkinaligini maslahat berib o'rganib qolasiz. Bizanki maslahat bo'ladi. Maslahat. Bizlarga gap yo'q. Biz oilaviy biznesni rivojlantirgan holda hayitli o'tgan bo'lsa ham yana bayramda kelishi bor. Shuning uchun nima deb qo'yamiz? Chak-chak deb qo'yamiz. Ana chak-chak jamoasi. O'zini chak-chak yemaganmiz. Yo'q, Ibrohim Tatliza chak-chak deyolmay tak-tak deb ketgan. Biz chak-chak. Bo'l, so'z. Nomlar aniqlandi. Teletomoshabinlarimiz uchun yana bir bor eslatib o'tamiz. Bizdan o'ng tomonda chak-chak jamoasi. Chak-chak jamoasi. Chap tomonimizda esa maslahat jamoasi. Maslahat jamoasi. Har ikkala jamoa a'zolariga ham omad tilagan holda endi dasturimizning asosiy qismiga o'tamiz. Eshitilmayapti sharti. Birinchi bajarishingiz kerak bo'lgan shart. Biringizning vazifangiz artikulyatsiya orqali so'zlarni jamoadoshingizga tushuntirib turish, jamoadoshingiz esa musiqani tinglagan holda qaysi so'zni talaffuz qilayotganligingizni topishlari kerak bo'ladi. Shart tushunarli. Kim qaysi vazifani bajaradi, jamoadoshlar o'zaro kelishib olishingiz kerak. Kimdir tushuntiradi, kimdir tushunishga harakat. Kim boshlaydi? Boshlashdan oldin shartning bitta qoidasi bor. Tomoshabinlar ko'ryapsizlar? Ha, yaxshilab qarab turasizlar. Qani, qani, qani. Reklama ketdi. Rostdan. Ha, reklama. Ko'rish kerak. Qaytadan jonli efirdamiz. Show dasturini davom ettiramiz va dastlabki shart eshitilmayapti sharti. Mana shu shart yuzasidan hozir yo'nalishlar bor. Qaysi yo'nalishni tanlaysizlar endi? Tibbiyotga oid, mazali taomlar, maktab davrlari, sabzavot bozori. Mana shu to'rt yo'nalish bor. Maktab, Dilshod aka, maktab davrlari. Ha, maktabni yaxshi o'qiganman. Yaxshi o'qiganman. Maktab bo'lsa maktab. 9-sinfgacha bitirgansiz. 7 yil. 7mi? Keyin 3 yil qo'shilgan, 10 yil yaxshi.
Maktab, maktab. Bo'ldi, bo'ldi, maktab davlari. Yetkin berib olishgan, tezroq ketgan deb 7-sinfdan. Xo'p. Flash taqishingiz mumkin. Taqmasa ham bo'ladimi yo taqishim shartmi? Endi quloqingizni ishlashiga qarang. Dabir eshitdim. Qara, do'stim qo'shiq bormi? Xo'p, musiqa demak. Do'shat aka? Bor. Qo'shiq, xo'p, bo'ldi, bor aka. Boshladik, vaqt ketdi, jurnal. Ovoz chiqarish mumkin, harakat. Do'stga? Balaroq, balaroq. Jurnal. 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 Ruchka? Jurnal. İkinci ama imkan kadar halal bir ilişkiye hareket yaptı. Jurnal. Şarkı çıkıyor orada. Kitap. Jurnal. Kingiz gota kalın. Jurnal. Aa, tabii. Parfil. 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 Zor. Yaşı, kongura. Kongurok. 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 Zor yaşı. İkici. Hani? İkici. İkçe. Eşe. İkçe. Eşi. İkçe. İkçe. Aa, doktor. Direktör. Direktör. Kalidor. Direktör. Direktör. Abla. Ana yordam. Ana yordam. Direktör. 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 Do'stlar ham zo'r ko'rsatyapti. Do'stga. Do'stga. Yaxshi topildi. Baho. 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 Zo'r chizg'ich. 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 Mana. Chizg'ich. Chizg'ich. Tanaffus. Tanaffus. Voy, tanaffus. Au. Tanaffus. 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 Qo'ng'iroq. Tanaffus. Birinchi qo'ng'iroq. Nima bo'ladi tanaffus? Baraman. Tanaffus. Tanaffus. Kengisi, kengisi. Quyon. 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 Geografiya. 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 Vasuk may. Geografiya. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'ng'iroq. Geografiya. Bo'ldi. Geografiya edi. Ha, bitta harf yadasim. Bitta savolim bor. Quyonni maktab davrlariga nima aloqasi borligini siz bilasizmi? Qochardingiz? Ha, yaxshi o'qiganlar. Bitta topdilar, ko'rdingizmi? Yaxshi o'qiganlar. Bitta topdilar shuning uchun. Olqishlab qo'yamiz. Zo'r. Yo, yo, maktabga yordam berdi. Maktabda pollatda nima qilaydi? Ha, u boshitsa-chi? Yo'q, yo, rostdan yordam. Farosh, farosh. Tozalik soqati bo'lardi-ku. Ha, yordam berdim deyaptilar. Abdumalik aka, bu nima? Turaverdim, mayin shedi. Chizg'ich. Chizg'ich. Shu chizg'ichmi? Bizda shunaqa edi, demakda. Ha, bunaqa deb ko'rsatsangiz bo'ladi. Yo, u to'rburchi. Chidali. O'zingizni taklif qilamiz endi. A, yo'q, keling-a. Endi berdi. Nishoda aka, endi bemalol bularga ham astoydil yordam bersanglar bo'ladi. Jeb akkalamiz bir-birimizga qaraymiz, boshqa hech kimga qaramaymiz. Xo'p, qaysi yo'nalishni tanlaysiz? Tibbiyotga oid mazali taomlar, sabzavot bozori. Sabzavot? O'zimizga yaqinroq sabzavot. Sabzavot. Bilasiz nega? Dehqonchilik qilamiz. Ha, bular vitraga rangku, vitraga go'sht yemaydiganlar. Vitraga rangku. Urchuqiga maqam bo'lmasin. Zo'r. Zo'r yaxshi, quloqchinlar taqishingiz mumkin. Musiqa bormi menimcha? Piano apparati. Sabzavot bozori, ha? Shu yo'nalishdan tanlandi. Bo'ldi, musiqa bor. Musiqa bor, vaqt ketdi. Sholg'om. Sholg'om. Ana. Sholg'om. Harakat mumkin emas aka. Kartoshka. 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 Zo'r. Piyoz. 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 Yo'q, loviya. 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 Yo'q, qo'shiq bormi? Sabzi. Bor, bor, bor. Sabzi. Sabzi. Yo'q, qo'y, lavlagi. Lavlagi. Bor. Lavlagi. Yo'q, shvit. Shvit. Ana, ana, topingchi edi buni. Shvit. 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 Qo'y. Karom. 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 Zo'r. Turk. Ana. Turk. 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 Rediska. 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 Kashnich. Rediska. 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 Ikkinchi jamoani ko'rsatib qo'yinglar, yordam berishyapti. Keyingisi. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin. Qotil. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin. To'g'ri.
Qo'zi qorin. Qo. Qo. Qo'zi qorin. Boshqa. Qalampir. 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 Garimdori. Ha, ismaloq. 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 Zo'r. Baqlajon. Baqlajon. Hammamiz yaxshi ko'radigan baqlajon. Yo'q, bo'y, sarimsoq. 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 O, Karina virus yuqmaydi, sarimsoq. Rediska qolib ketdi, harakat qilamiz, vaqt bor. Rediska. Rediska. Endi qo'zi qorin qoluvdi. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin. Yo'q, bo'y. Ulgurdilar. Qiyin yo'nalish edidan chiqib ketish kerak bu vaziyatdan. Shunaqa deylar. Biz tanlash kerak emas-da, odam qiyin yo'lni tanlash. To'g'ri yo'ldasiz, mana shunaqa. Qiyin edi. Bular osonida deyl. Oson narsani. Ha, aytib qo'yaman. O'zi gap yo'chida har doim oson narsani. Endi shunaqa deb vaziyatdan chiqishlar kerak. Lekin hali hammasi oldin, hali. Siz o'z qaysi tomonga o'tmoqchisiz? Men hech qaysi tomonga emasman. Buni ham ma'qullaysiz, buni ham ma'qullaysiz. Shunaqa man bir dadam tomonda bo'lardim, bir oyim tomonda bo'lardim. Lekin qalampirdagi javobni qabul qilmadim. Chunki o'yinni qoidasiga ko'ra siz artikulyatsiyadan topishingiz kerak. Siz uni sinonimini aytdingiz. Garimdori. Garimdori dedi. Garimdori deyildi. Qalampir aytish kerak edi. Garimdori dedingiz. Shunaqa. Buni qabul qilmadim. Yo'q. Siz ham bildik qaysi tomondaligingizni. Agar nima bo'lsa, vaqt topshiramiz. O'rtada, ekvatorda turibman o'rtada. Mana Ilyorjon, farqini aytib bering, garimdori bilan qalampirni farqi. Farqi talaffuz qilishida. Garimdori, qalampir. Bu degani sizlar yodlab olgansizlar degan ma'no beradi. Yo'q, mana shunaqa ma'no beradi-da mana. Yo'q, yo'q. Qalampir. Lekin Abdumalik bitirsa, kelasi ham bitta narsa yo'q, achchiq qalampir. Shuni aytaman. Bu yerda eshitilmayapti. Eshitilmayapti. Bu yerda bir gap bor, talaffuz gap bor. Hozir, hozir menga bitta narsa javob beriladi mana. Mana bitta chakkasi qalampir deyapti. Bizga qaragan. Garimdori deyapti. O'sha noto'g'ri demoqchiman, balki mana deysiz. Ha, o'shani shuni noto'g'ri deyish uchun Abdumalik akani yelkalaridan urib qo'yib, yo aytishar. Aka rozi bo'lsinlar deyapman-da, norozi qilmaylik deyapman. Bizga qaraganda sal ilgariroq kelib. Ya, o'rtoqlar, 14 ball jamg'argan jamoani shunchalik kurashishiga men chekindim. Bunaqa ko'rsatuvlarda 20 dan kam olmagan. Aka, hali birinchi shart. Hay. Peshona terini to'kkaninglarda ham 15 dan yuqori bera olmaymiz, uzr endi. Shunday, do'stim, yana bitta savolda. Biz 3 ta boshlovchi edik-ku. Nega faqat ikkalamiz gapiryapmiz? Aytgancha, uzr. Ayting, uzr. Keyingi shart ayting. Keyingi shart qo'shiq ishora deb nomlanadi. Hozir monitorda so'zlar chiqadi. Shu so'z ishtirok etgan istalgan qo'shiqni xirgoya qilib berishingiz kerak bo'ladi. Hammamiz baravar. Birgalikda. Jamoa bo'lib bitta fikrga kelasiz va qo'shiqni ijro etasiz. Shu so'z ishtirok etsa bo'ldi. Qaysi qo'shiq bo'lishidan qat'iy nazar. So'z o'rtaga qo'yiladi. Qo'shiqni kim birinchi aytishini aniqlash uchun o'yinchoqni ishlatasiz. Mana aytadilar. Qaysi tomondan birinchi tovush eshitilsa, o'sha jamoani qo'shig'ini tinglaymiz. Yo'q, biz javob bo'lmasa ham bo'ladi. Faqat aytish. Biz ochko biz yoziladi. Olma dermusan. Olma yo'qmi? Faqat birinchi kerak ekan. Birinchi olish kerak bo'ladi faqat. Iltimos, quyonchalar. Birinchi shart bo'yicha ballar nechi? Jon og'riydi desa, sekinroq ochalinglar. Yo, Abdumalik aytgan. Birinchi shart bo'yicha ballar nechi hozir? Birinchi shart bo'yicha 8 ga 14. 8 ga 14. Ikkinchi shart o'tib ketishingiz mumkin. Shu tempda davom etinglar va birinchi suratni ko'ramiz. Marhamat. Qo'shiqqa ishora. Ana. Birinchi bo'lib. Zeba opa. Zeba opa. Zeba opa. Zeba opa. Mana ayting, ha bo'ladi jamo. Atirgulim, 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 sevgilim. Yaxshi. Birinchi chalish kerak shu uchun. Yaxshi, birinchi ball bor. Keyingi surat. Ana, tomondan eshitildi. Sayrang bulbulim, sayrang. Bulbulning shoxsiz. Yorim ketaman dedi. Bu bulbul.
Yaxshi teng, hozircha. Yaxshi, yaxshi. Bulbul yaxshi. Keyingi surat. Nima ekan bu? Bu ega. Ha? Xo'p. Endi ayting. Egarmi bu? Oldin nimani deb topdingiz? Egar. Qamchi nima egar, nimani bir anov bor edi? Egar degan qo'shiq bormi? Egar. Bos, bos, qamchi bos. Egar degan so'z yo'q. Mening bir tulporim bor edi. Lekin u yerda egar yo'q dedi. Tulpor minilmagan tulpor. Egar degan so'z yo'q u yerda. Egar. Aha. Egar. Juda yaqin keldingiz, baba. Tulpor, tulpor, tulpor. Egar. Biz aynan shu qo'shiqni o'ylab qo'ygandik shuni. Biz bilardik, sen intriga qilding. Ha, ikki bor. Egar-ku. Ishkan ekan. Davom etamiz. Keyingi surat, ketdik. Qani o'zlaring? Jodusidan. Jayron senga. Mana shu jayron ko'z, jayron ko'z. Shu so'z kerak ekan. Jayron ko'z so'z kerak. Oddiy ko'z bo'lishi mumkin emas. Aynan jayron ko'z bo'lishi kerak. Jayron aytib o'raman-da, hozir. Jayron 5 soniya vaqt beriladi. Juda ham oson. Qanaqami? Ana hozir moda bo'lgan. Jayron ko'z. Yo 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 yo. Jayron ko'z. Klassik xona. Jayron. Yo jayra jayra. Yo yo yo, uymas uymas. Klassik xonanda. Besh jayran aytyapsiz. Ha, u jayra. Yo, boshqa. Vaqt tugadi, ikkinchi jamoaga navbat beramiz. Jayron ko'z so'zi ishlatilgan qo'shiq bo'lishi kerak. Jayron ko'z. Tomoshabinlardan yordam kerak emas. Aytmaymiz. Ha, do'stim. Mayli, mayli. Quyoncha bilasanmi? Qaranglar, mana ikki o'ylaga ham yordam beraman. Kim birinchi bo'lib chalsa. Shu so'z ishlatilgan qo'shiq juda mashhur qo'shiq. G'iyos Boytoyev tomonidan kuylangan. Vo, ana yordam. Mana yordam. Jayron ko'z. Ha. Abdulaziz. Yo'q. Jayron ko'zli. Yo'q. Menga qo'shiq topdim. Sevgilim. Yo'q. Topolmadinglarmi? Topolmadinglarmi? Hech kim topolmadimi? Topolmadinglarmi? Tomoshabinlar, topdinglarmi? Ha. Hayot Jayron ko'zli yor yuragi yuragimga aylansin qaradim zaradim damdir ana aylansin menga 2 ball qo'shib bo'ldi sizga qo'shib qo'ydim 2 ball bizga ball oxirida kimga berish o'zim hal qilaman hozircha navbatdagi surat ketdik hop hop qovushim birinchi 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 shodaka men birinchi kezgan qovushim Sabzayi yodiram otlarim kezgan qo'shiq. Endi bizda ham azgina anaqa bor nima edi? E'tiroz bor. Birinchidan bu qovush emas, bu kalish. Qovush u boshqacha bo'ladi. Qovush tug'ilgan bo'ladi. Kalishim, oq kalishim deb. Yo'q, unaqa shuni yo'q. Hozir nima to'g'ri? Qalamlar yaramdorini qara. Qo'sh, kalishim ko'ng raqsimdir ayting. Kalishim tangri, kalishim. Bog'larni kezgan kalishim, kalishim, kalishim. Bog'larni kezgan kalishim. A kalishim qo'shmi bog'larni kezgandi? Ha, bog'larni kezadi, lekin bu qo'sh emas-ku. Yo, aka bu yozda kiyilsa qo'sh emas. Qishda kiyilsa qo'sh bo'ladi-ku bu. Xullas, band beraylik. Juda ortda qolib ketyaptilar. Yutuamizda ko'rish. Ha, bu hozir bilan vashiy olg'a. Olg'a. Ikkiga ketdi. Keyingi so'rab ketdik. Birinchi. Ha? Shundaga deshadi. Zeba, Zeba, Zeba ketdi birinchi. Soniyaga farq qildi. Ha, hozir, hozir, hozir. Ha, hali. 5 soniya vaqt beriladi, 1. Olov yuragimda. Ha, olov. Seni ko'rsam yonib. Ish qalbimda. Bor, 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 topildi, bor. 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 Qaysi qo'shiq edi? Yo'q. Mana tomoshabinlar bor-ku. Yo'q. Unaqa bor. Bor, bor, bor. Bor, bor. Seni ko'rsam yonib. So'rashga ham so'ramaydigan san'atkor. Abdumalik Shermat degan xonanda bormi? Hozir mana. Bor, bor, bor. Shunaqa shuni bor. Bor, bor, Abdumalik. Yozsang ham. Yo'q, ishonmayapman. Kimniki? Yo'q, yo'q. Shundaqa qo'shiq. Bor, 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 bor. Eshitganman. Mana rejissyorimizdan, ovoz rejissyorimizdan so'rashim mumkin. Bor, bor. Yo, ularga topshirasizlar. Mana yana bitta aytsinlar. Bor, bor. Yana bitta aytsinlar. Mana biz yoshligimizda, mana shu populyarni bo'lgan. Ohangi boshqa chetda. Alloh yuragimda. Olov, seni ko'rsam yonar, mana shunaqa shunday. Ya, o'xshamayapti. Men bo'ldim. Bu qolam. Klassik qilib. O'rtalar, bitish qilamiz, bitish qilamiz. Maqom, maqom bor. Yo'q, yo'q, yo'q. Shu qo'shiqni
berilmadi deb hisoblaymiz. Ye, bizni topsak berilmaydi ular. Qovushga qalayman, qovushga qovushga. Bor. Hozir top beraman men sizga. Biz hozir qidirib topamiz, o'rtoqlar bu qo'shiqni. Faqat reklama vaqtida mana shu bizda imkoniyat bo'ladi. Bo'l, hisoblab olamiz. Qo'shiqni topib olamiz. Reklamadan keyin hal qilamiz va natijasini sizga aytamiz. Uzoqlashmang. Topinglik lekin. Topamiz, topamiz. Hozir. Yo'q. O, qani balaroq. Mayn, so'zini eshitaylik. Bitta hali olov. Oladigan so'z chiqdi. Voy, qani, qani, qani. Mayn, mashin. Voy! Voy! Olov endi nimaqchi bo'lgan? Olov. O'zi kim chaldi birinchi? Bunaqa voqea bo'ldi. Men sizlarga aytaman. Aytingchi. Kuzatib turgan inson sifatida birgalikda chalindi. Faqat bir tomon o'sma dedi. Zebo opa Rayhon dedilar. Shuning uchun o'smada eshitamiz. Chunki bizda o'sma edi. Ayt. O'sma qo'yibdi qoshiga. Hey, do'ppi kiyibdi boshiga. Hey, bu yoqqa esa chiqdi. Bo'ldimi? Bo'ladi, qabul. Bir ball uchun yetarli. Ko'chaga chiqmaydimi? Abdumalik aka, men olovni ko'proq aytdim, men shuni. To'r suqlet etdi. Biz haqiqiy ashulalar aytyapmizda. Lekin zo'r. O'sha gapirib bermadi. O'tgan asrda qop ketgan shuni. Lekin zo'r shart bo'ldi-a. Yaxshi, qiziqarli shart bo'ldi. Ha, tugab qoldi. Minoraga ham qo'shiq topib beramiz. Bizga topib berolmaysizlarmi shu o'qinga? Sizlarga alohida. Xo'p, bo'ldi. Ko'rsatuvdan keyin. Shu shart bo'yicha natijalarni hozir Elyor Hoshimov aytadilar va men keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishni boshlayman. Albatta, evalon. Demak, Chakchak va maslahat jamoasi. Chakchak jamoasi umumiy 11 ball jamg'arganlar. Bravo! 11 ball. Oxirgi shartda 3 ball bo'ldi sizlarda. Maslahat jamoasi esa 20lik davonda hali o'tmadilar. 17 ball. Bravo. 17 ball. Ishlaga, ishlaga degan. Va uchinchi shartimiz tavakkal. Ballarni o'zgartirib yuborishi mumkin. Chunki bu safar sizga omadingiz qanchalik kulib boqadi, yo'q shunga qarab kattaroq yoki aksincha pastroq ballni qo'lga kiritasiz. Tavakkal sharti. Hozir tavakkaliga o'zbek xonandalarini ism familiyalarini aytasiz va siz aytgan nom mana bu doskada mavjud bo'lsa va aynan shu ismda necha Abdumalik aka, Abdumalik aka. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Va siz aytgan ismda necha ball bo'lsa, o'sha ballni jamg'arib boraverasiz. Agar siz aytgan ism doskamizda mavjud bo'lmasa, sharlardan birini yorasiz va uning ichida minus ballar bor. Ballingizdan minus ketadi. Buni hammasi omadingizga bog'liq. Mana omadim bor. Shuncha yutib, qiynalib, kelsangiz, nega xabar qilib qo'yasizlar? Shunaqa bo'lishi mumkin. Yo'q, ball to'plashingiz ham mumkin. Bu yerda 5 lik. Agar aralashsangiz, estrada o'zbek, o'zbek estrada. Xalq artistlari xizmat qiladi. Hammasi bor. Saida. Uning nomi tavakkal. Saida bunda profi. Saida profi. Xo'p, bu shartni kim boshlab beradi? Albatta. Bundan avvalgi shart, birinchi sharti kim boshlagan? Chakchak. Ha, bo'ldi, maslahat bermasiz. Siz boshlab berasiz, aylana bo'ylab ketamiz. Bunaqa joyda eshitmaydi u. Abdulla aka, bitta narsa bor, o'yinni boshlab turish uchun telefoningiz berib turasiz, iltimos. Ha, telefondan foydalanish bo'lmas bu shartda. Bundan keyin kim? Mana. Hozirgacha ko'rinyapti, to'g'ri nom yozib turibmiz. Katta ko'rsatinglar, tomoshabinlar ko'rsin. Hamma galma-galdan aytadi. Rahmat ovoz aka. Faqat ular kelgulgacha. Yo'q, galma-galdan aylanib kelaveradi bunaqasiga. Shunaqa. Xo'p, kim boshlaydi? Men boshlayman. Siz boshlaysiz. Imkon qadar tezroq aytamiz, chunki shart uchun vaqt belgilab berilgan. 5 daqiqa, 5 daqiqa. 5. Yulduz Usmonova. Vaqt ketdi. Qaysi Yulduz Usmonova? Yulduz Usmonova siz uchun
Qana yulduzim bor va sizga shart keltirdilar. Xohlaganingiz ikkalasidan 2 xil minus ball bor. Ha, xohlaganingiz tanlang. Qani yoringcha endi o'sha. Minus 7 gacha. Birgalikda yorsangiz ham bo'ladi. Qani yoring. Yo'q, qo'ylarda shunchasi qiziqda. Ha. Ha. Ana, pastga tushib ketdi. Qo'ng'iz. Qani maslahatda 1 minus ball. Xo'p. Haligi 12 minus na qo'yinchi. Zo'r o'yin. Lekin yozilmadi. 13 ball. Necha? Yo'q. Minus 3. Har bir tomon. Har bir tomon. Minus 3 ball. 14 ball qoldi. Minus 3 ball. Marhamat. Aha. Zeba Tohir Sodiqov. Tohir Sodiqov. Wow, afsonaviy. Qo'yma, lekin siz yo'q komandasiz. Qo'yma, gap yo'q, yerib tashlar oling. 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 Ayyo'da. Qo'ymandi disku. Baxlaylik endi. Topolmaganingizga qo'yilmizda. Yo'q, birga aytdim. Yorma, unaq orqada yorish yo'q. Yuragimiz. Necha? Minus necha? Bu chi anaqa? Yana o'sha qog'oz oldi. Qani qani necha? Yaxshi yo'q, yetdi bo'ldi. Bu qanday kichkina? Minus 3, qani minus 3. Xonanda. Bosh, minus 3 ketdi. Ozoda Nursaidova. Ozoda xonim Nursaidova dedilar va sizni ham shar bilan tabriklaymiz. Hoy, tabriklaymiz. Qo'yapsizlar. Oling, bitta ham chiqmadi-ya hali. Yo'qlar. Minus 7 bo'ladi. Aka sizga bo'ldi. Mana mana mana. Mana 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 mana. Hammasida bor. Minus 7. Minus 7. Yo'q, mayli. Minus 10. O'sha taka siz ham aytib turing. Minus 2 ba. Rayhon. Rayhon G'aniyeva dedilar. Va. O'zi kim bor? Shuncha sana. Shar beringlar akaga. Bering. Kimlar bor o'zi? Bor. Nechta minus? Bizga bor. Tomoshabinlar deb turamiz. Yosh sifatda. Amanda, yo Abdumalik. Minus 2 mana. Minus 2. Minus 2 ball. Menga kam va anaqa berasizlar minus. Yo, o'zlari talashadi. Lekin vaqtimiz sizga qoladi 5 daqiqa. Ha, bo'l, vaqt yil. Usmon Mamitov 90 daqiqa. Yulduz Turdiyeva. 20 ball. 20 ball. Wow! Endi mana. Zevoba. Plus 20. Ketdi. Ayting. Ha, ayting. Janji anaqa. Hamdam Sobirov. Hamdam Sobirov. Hamdam Sobirov sizga shart beringlar. Marhamat. Shart beringlar. Qaysi birini yorasiz? Mahmud sen tanlash bo'lyapti. Tanlash bo'lyapti. Tezroq, tezroq vaqtda foydalanish kerak. Vo! Orqaga mahina urib chiqib ketdi. Ha, minus ballni aytamiz hozir. Said opa siz tanlash. Mana o'zingiz ochasiz. Zulayho Boyxonova. Zulayho Boyxonova. Sizga. Demak, shartmi? 15 ball. 2 ball bo'ldi. Minus 1 ekan. Minus 1 ketdi. Aha, nechta ekan? G'ulomjon Yoqubov. G'ulomjon Yoqubov dedilar. Va. Sizga 15 ball. Bravo! Qoyay. Xo'p. Kotta anaqa farqi yo'q, hamma narsa bo'lishi mumkin. Hamma narsa bo'ladi. Ha, ayting. Tavakkal Qodirov. Tavakkal Qodirov. Sizga 20 ball. Bravo! Eng katta ball 20. Munojat Yo'lchiyeva. Munojat Yo'lchiyeva. Sizga 10 ball. Shaxs. Abdumalikni topganlar sizga xat berar ekansiz. Kedi. Mana mana mana. Xafa bo'lib ketdim. Mana sizni ham topayim. Qani vaqt qancha? Qani ko'ramiz, ko'ramiz. Said opa. Umida Mirhamidova. Umida Mirhamidova dedilar. Yo'q. 5. Minus 5. Minus 5. Said opa ham shart beringlar. Umida Mirhamidova deganlar uchun bir shart yorsinlar. Muhriddin Xolitov. Xo'p. Minus ballni aytamiz. Demak, o'shaniki Muhriddin Xoliqov. Muhriddin Xoliqov. Hozir oldin uni ko'ramiz. Muhriddin Xoliqov. Demak, 15 ball berardik-ku, yo'qda. Yo'q. Shart, shart. Minus 4. Rishod aka, marhamat. O, qo'llarda. Ha, necha minus? Qani. Minus 7mi? 3. Minus 3. 3 ko'rsatib ber. Abdumalik, bu vaqtgami yo'q? Ha, vaqt bir. Vaqt qolyapti. So'ray qoldi. Tezroq. Ugrilla tezroq. Shuhrat Qayumov. Shuhrat Qayumov. 20 ball. Zebaba tezroq. Mashina berish kerak. Roshan Kamilov. Roshan Kamilov. Sizga Roshan Kamilov. Minus. Shar beringlar. Tezroq aytinglar, vaqt oz. Bitta kishini. Ha, vaqt tugayapti. Mahmud Tamozov. Ulgurdingiz aytishga va ulgurdingiz. Shar olishga. Marhamat. Mana orqangiz deb zan ekan. Bu sizga. Ugurmay qo'ya qolish. Yo'q. Vaqt aytilar bir minus.
Sizdan ikki, sizdan nechta minus minus bor? Bizda 1. O, qoyilman lekin. Men -0. Yo, yo, yo. -1 ga +4. -4 bo'ldi. Qoyil hamma yoni buzib yubordinglar lekin. Ballar bilan demoqchiman. Ballar zo'r. Menimcha umid qilganingiz uchun shartda keskin darajada ball to'playman deb, lekin menimcha baribir gap yo'q jamoasida ball ko'p bo'lsin, maslahat jamoasi. Eslatib o'tamiz, bizdan o'ng tomonda chak-chak jamoasi, chap tomonda esa maslahat jamoasi o'zaro bellashyapti. Va uchinchi shartgacha maslahat jamoasi oldinda ketayotgan edi. Ko'ramiz mana shu natijalar qanday bo'ladi va bugungi dasturimiz g'olibi kim bo'ladi. Balki 4-chi shartni ulgurarmiz va bajarishga. Ko'ramiz. 4-chi shartmi? Hozir ulguramiz. Ulguramiz. Sizga tushuntirib o'taman. Qonoq dialog sharti. Hozir har biringiz telefondan foydalanasiz va yaqin insoningizga qo'ng'iroq qilishingiz kerak bo'ladi. Qo'ng'iroq qilib 1 daqiqa suhbatlashasiz va mana shu 1 daqiqa ichida biz sizga bergan so'zlardan foydalanib, ular bilan gaplashishingiz kerak bo'ladi. Biz bergan so'zlardan so'zlar ma'nosi jihatdan bir-biriga umuman teskari bo'lishi mumkin, lekin siz suhbat davomida bir-biriga bog'langan gap tuzasiz. Siz boshlab berasiz. Telefonimni olib qo'y deydi. Telefonimni olib qo'y. Menga hammasi telefon olib qo'yilgan. Telefon olib qo'yildi. Bo'ldi, bo'ldi. Muammo yo'q. Bizda boshlab berdik. Endi bular boshlab. Telefonni borlar boshlab berishadi. Yana bizga boshlar. Kimga telefon qilasiz? Faqat iltimos qilamiz, bu suhbat bo'lishi kerak. Suhbatlashayotgan insoningizni gapga eshitish. Telefon sotaman o'rtoqlar. Ha? 2 million. Agar ruxsat bersanglar, bizlarda mana shu gapli guruhimiz deb ajoyib do'stimiz bor, Anvar Salimov. Aka biladilarmi bu yerdaligini? Yo'q. Masalalar yaxshi. Umuman bilintirmasdan suhbatlashing. Hoz qilaman, agar ko'tarib ko'tarsa, alo desa. Anvar Salimov, Anvar akaga qo'ng'iroq qilyapmiz. Qiziqarli bo'ladi, tomosha qilinglar. Anvar aka, sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ovoz kuchaytirish kerak. Anvar o'rtoq ko'tar telefonini. Suhbat uchun 1 daqiqa vaqt beriladi, o'rtoqlar. Qancha ko'p so'zdan foydalansang, shuncha katta ball yig'asiz. Assalomu alaykum. 1 daqiqa. Yaxshimisan? Sonlaring yaxshimi? Ha, xudo shukr. O'rta yordaming kerak edi. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Bir maslahating kerak edi. Bilasanmi? Ha. Qachon endi? Qachon deyman? Qachon yo syomka emas, o'zi qachon deyman? Nima qachon? Yo, men qara, hozir men uydagilarga nima dey? Qachon deb so'rab qolishadi uydagilar. O'shanga uydagilarga nima dey, o'rtoq? Uydagilarga nima yetishdi? O'g'il nimaligini aytsang, shaharlar nima? Faqat o'rtoq iltimos, men videoni tarqatib yormagin, xo'p? Abdumali, yo, yo'q, yo'q. Bilasanmi? Xotinimga to'g'risini aytdim. Nima? Xotinimga haqiqatni aytib qo'ydim. Anvar, Anvar o'rtoq. Vaqt tugadi. Choyxonada emas. Anvar aka, assalomu alaykum, ustoz omonmisiz? Anvar Shovqin shovidaman. Sizni ozgina qiyrab qo'yganmiz, uzr so'raymiz, lekin jonli efirda hamma tomon. Endi yo'lkamizda bor gap yo'lda ro'batdagi sonlar olib qolinadi. To'g'ri, to'g'ri. Yo'lkadaman masalan, o'shanga. Ha, syomkadamisiz? Ha, perezagruzka bo'lib deydi-ku. Ha, Anvar aka. Azimali telefon qilib qo'yganligi nima ekandim men. Anvar aka, uzr o'rta, uzr. Qachon endi? Sog' bo'ling, sog' bo'ling, boringizga shukr. Rahmat. Yaxshi o'tdi syomkalaringiz. Sizdan foydalanildi. Rahmat. Ishtadirda. Beshta bo'ldi. Chatirsiz sanaymiz. 27. Birgalikda sanaymiz. 2, 3, 4, 5. 5 ball. Chatchi jamoasidan kim? 5 ball. Endi ular boshqa shaharga ketib jam. Zebo aka emasmi? Yo'q, kelmay yaldam. Bormi Dilshod aka? Ha? Latincha o'qiganmiz. Yo'q, latincha. Sayda o'qimaysiz. Men sizga aytib turaman so'zlar. Sekin. Xonim. Agar ko'tarsalar, eshitamiz. Gaplashamiz. Ko'tar masalan. Baloq qiling telefoningizni. Shunday. Ko'tar masalan, keyin ko'targanlarcha qo'ng'iroq qiling. Dushodaki, ma'rifatingiz
hozirgi yoshlar ulanmagan ekan, faqat YouTube ekan. Rahmat sizga. Yo'q, hozir ko'rmayapti. Qo'limiz qo'yamiz. Rahmat. Rahmat olsin. Hozir nima qo'yamiz? Hozirmi? Ma'nan gaplashyapti. Ana, topdingiz, gaplashyaptilar. Yorimni kim o'ldiribdi? Yerdagisi bildilar. Bildilar, endi bildilar. Endi aniq bildilar. Ha, boshqa. Ha, Doniyor kun. Bugun Abdumalik aka boshqacha ko'rinyaptilar. Ko'rdingiz mana ko'rayotgan ekanlar. Qo'vunchi. Qo'yaman kerakida. Rahmat sizga, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat. Bunaqasi bo'lmagan o'rta. Sizlar kelishib olasizlar. Biz yana o'sha qarab turamizda. Reklama beraman. Qani reklama ko'raylikchi bir. Davom etamiz shu qo'shiq dasturini va o'sha shart. Buno dialog. Yo'q, aytmang aka. Buno dialog deb gapiryapti. Lekin birinchi suhbat boshqacha bo'ldi-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavlono charchayapsizmi? Rahmat. Soqol oladigan bormi? Soqol oladigan? Nima sovg'a qiling? Ye, yo'ldan gul olib olaymi? Alo. Alo. Kimga, kimga? Ertaga tug'ilgan kunimda. Go'sht bormi? Go'sh bormi, go'sh? Bor, bor. Faqat suyak qopdi-ku. Go'sh. Minusga kirib qoldimi? Qatga? O'shaning uchun. Endi chekmayman. Nechta qo'yaldingiz, Mavlono? Rahmat, rahmat. Mavlono efirda edim, etdim mana shoq muso. Shoq. Og'zim yopib, qo'llarim qayrib turishdi shuncha edi. Rahmat Mavlono, mana bolalar ham rahmat desin. Rahmat. Uzr ma'zur. Turkiga qo'y. Baxtiyor aka salomat bo'ling, rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Ochiq telefon qilaman, qo'yib yuborsin. Salamiz. 9ta so'zdan foydalan. Lekin zo'rman, sezdinglar yo'qmi? Minusga kirdim, chira qatgan. 9 ball, bravo. Zo'r, zo'r mahmud. Endi kim? Zebapa. Zebapa sizda endi, rahmat. Endi o'ting. Nima, olasizmi? Alloh barisiga telefon qilamiz. Yo'q, yo'q. Qizimga? Qizimga? Bilmaydilar efirdaligingizni. Yo, endi biladimi, yo'q bilmayman, lekin bankda yo'q televizor. Televizor yo'q. Ha, raddonda. Lekin hozir telefon bor-ku. Ha, raddonda. Qo'ng'iroq qilsangiz har xil holatda bo'ladi. Lekin Zeba nabirali bo'ldi. Ha, bo'ldi. Uni bilan bergan bo'lsa tabriklayman. Bo'l, bo'l, bo'l. Ish qilib yaxshi bo'lsa bo'ladi. Yo'q, o'qimayman. Bunaqa savollardan keyin. Alo, bolajonim, yaxshimisan? Tuzumisan? Va alaykum assalom. Ha, bolajon, yaxshimi? Kiprigim to'kilyapti. Voy. Nimaga? Parik, parik kerak. Parik soch kerak edi menga. Soqqa qilyapmiz. Nima qilasiz? Soqqa qilyapmiz. Sochingizga sotaslan. Men shifoxonadaman, bilasanmi, shuni hozir bir g'alati shifoxonadaman de, shu tez-tez bo'lishim kerak de, tez chiqib ketishim kerak shu shifoxonadan. Nega uyg'otma? Nega uyg'otmading? Nega uyg'otmading meni? Nega uyg'otmading, bolam? A, nimaga unaqa? Do'mlaman, otamga aytdingizmi? Voy. Kechacha rassa janjal bo'ldi de, eshitdingmi? A, qanaqa bo'ladi bu? Bilmaysam nima bo'ladi endi bu? Ahmad qayerda? A, Ahmad qayerda kino bor-ku? Voy, ma o'shaqa. Mamma, vabshe hozir etdim, qattaligimi? Zeboni nabirasi bo'ladi. Moni bilan. A, Vohi bilan ko'rishdingmi? Boshqa tuzalmaymiz. Hozir navbat kim bo'ladi?
بله رحمت کتکان شوخون شو کرساتو دیدم شرط بجره تو دوم دیدم حضور بله جان نوغت وارگم بازم نکید کنگر آقه بارم من بلی شده من دیدید آفم بول سلیم بول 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 خواب سنگ رحمت خچان یعنی بیتو نبیرم آرام باشه رکم بیاد که آدم گیر شده دیگه نمه یت بل آفه خواهیم لیکن کلگوچون باسه اون بل خوشی بیرردم بیتو زنگزونه که یاجی ها ایلار بزرگ زور چخته زور بیرد سنگ رپه اون را خلیشت باش لنگ کمیه اون را خلیسیز آنگه شاش من سعیده دوشو تکنگ خلی بولد یو آفم گیر آفیز گیر بول بلشمسلیکلرنی بلدلرمی؟ الو الو خردپه یخشی مسیز؟ ها نما قطوی دیز؟ نما قلدم ایرمگی بار گپه ایتتم دیدیزو؟ جن نما خانم ادا بنا وای خردپه نمگی کوچی کوزین نگی کوچی دو کوزین قصدین دو گپ رو بسیزو؟ ایرم گه گپ رو بسیزو که چه تبریک لمدین دپم خب با بیرو دیز فردپه من گه چه نقه تارشم کرده قچان بازار گه چه همز برمادم قچان وقتی برمان تبریک لمن اغلی بولده دب گپرسم خب با می پروست تار چونی ویزده آنو بیشی بار ما بیشی گیز خواه گرم ما؟ بار بیشی گیم بار با ما بیرد پرسیم مثل خواب؟ خواب یخشنه آنه قصه؟ که هم فرده پس سیگر ستوی هم کرده؟ سیگر ستو ایچکن ستوی؟ بله براو وای سینه پر تلک نیمز فرده پس گیت بگیت ازول من ها؟ شرطی ده بو تورو چین هست؟ سکس بار رو آو. از بعدی که پیان سیگر استون آلب، بعدی که الان کدی ریخت تله. روی کسانی که الان چی تارش ماله؟ روی کسانی که الان چی تامش ماله؟ دیمک، اوتالر نتیجه لر زور بوده. دقت خلاصه. مصلحت و چک جماعت بگون بیلشته. خوب. چک جماعت دنیم از مصلحت تماش لیم. یا چک تماش لیم. چک جماعت بگون شت شرط، تورت شرط دوام ده. جمع 44 بال توپلد بلند برو مصلحت جماعتی است 4 شرط دوامده 30 پلوس 48 78 بال توپلد برو خواهیم نتیجه در من شده این آپا خرخ بالگی میم کن بیرون شو خرخ بالگی گپیوده مصلحت تو از کم زه نیکی غالب بوده گم مصلحت سوزن خورمت قلب خمیش خورمت انجام یه قایل شو خورمت تو چون فرزند لگه تور رسم کویش کرده بیام تور نام کویدی کن؟ آنه. مثل خات لشیم؟ خم کارلر بس خم سلر نخورمات کلیب ساقلر بیار بیوارش کن. بیک آتا کباب و گوشت محصولات لردن سلر گی اجواب تو پر مسمیت لردن. دوالت مارشیم کن. آخر گی نلیکن آنچه گی آخر. İstərgən dit sahiblərini qoyunləgə yaxucu təmgi əgə, bir kətə qabasa və qoşt məhsulatları xalal sertifikatəgə əgə və barcə türlüqə qabasalarının səsiskələrinin tam şəkiz mümkün. Xatı ki, qazı məhsulatları xəm aynən bək ota toplamıda sizgə təqdim edilərdi. Qozlan qılıb. Yəni, bir də salınqarımız var. Cüdəyəm çıraylı. Zor. Və bu, Lamiya bir salonu. Құрматы мехмалар, ла мебель. Мебельдер ұйыға бар сәңге, сізге 20 фазды үйкше 20 берді. Сақат бейті кодына ішіңіз керек. Код шоуқын шоу. Тамы шақырет кәрлер, сіздерге әмче 20-лер болады, дейлі үйке 20 фазды мүйі үйке білмәді, өлекі мехмаларге анық ла мебельді 20 фазды үйкше 20. Яна біттесі бар. Аха, Фа Плюс мұсқаймақлары тақты бетірді. Ей шылын сағамыз. Фа Плюс яңызды آنها سعی می‌کنند بازار کی چیم بازار کنم برم. ماشین استان بیتی یک کره.
Shunaqa masalan. Yo'q, menga mana bunisi yoqadi. Anaqa bo'lar. Bir qolishyapti. Ma'noda bizda bor, boqin u. Ularniki. Shunchaki agar mabodo Faplusni muzlatkichlarni ichidan qidirayotgan bo'lsangiz, men maslahat berganni agar yesangiz juda ham zo'rda, shuni aytmoqchi. Nima gal do'stlar? Qaysi bo'lgan, qaysi biri yaxshi edi? Mana bunisi zo'r, bunisi ham zo'r. Ha, undan ham zo'ri bor. Mashq qilsalar qilgan bo'ldim. Vaaay, tomoshabinlarga taqdim etiladi. Hurmatli teletomoshabinlar, agar siz ham shovqin shou zalida, studiyasida bizning o'yinni kuzatmoqchi bo'lsangiz hamda mazali muzqaymoqlarni iste'mol qilgingiz kelsa, bizga murojaat qiling. Shovqin shou rasmiy Instagram sahifamizda murojaatlaringizni kutamiz va hammangizni ko'rsatuvga taklif qilamiz. Ana, mehmonlarimizga rahmat. Xush kelibsizlar deymiz. Kata ko'p rahmat. Salomat bo'linglar. Ishtirokchi bo'lish juda ham yaxshi. Yaxshi ekan. Mashaqa yutqizsak ham chaqirib turinglar. Ro'z ro'zg'or butun bo'lar ekan. Ko'raramiz deymiz. Zo'r, haqiqatan zo'r ekan. Rahmat. Sizlardan ham kayfiyat zo'r oldik. Tomoshabinlar ham maza qilishdi va har shanba mana shunday biz mazani sizlar uchun ulashishda davom etamiz do'stlar. O'zi bitta narsani so'raylik. Sizlarni ovora qilib, endi chaqirdik, qiynab qo'ymadik bu shartlar bilan. Biz qatnashamiz deb erdi. Shunaqa mazza qildik. Shu yerdamiz. 8dan 8da ertalabdan shu yerdamiz. Rosti. Bunaqa mas'uliyatlar bo'lmagan hali. Bo'lmagan, boshqa ishlari bo'lmagan, syomkalar bo'lmagan. 8dan kelganlar. Ertalab soat 7:30dan beri ulgurib edim, hamma ishimni bitirib yetib keldim. Qoyil. Sizlarga rahmat yigitlar. Sizlarga juda ham rahmat, juda ham qiziqarli. O'zimiz shou olib boramiz. 3+2 ni xudo xolasa ko'rasizlar, sizlar ham ishtirok etasizlar, lekin qanchalik ishtirok etish mazali. Ichida bo'lish qanaqa ekan, ichida bo'lish. Juda ham qiziq ekan, zavqli ekan. Rahmat, kattakon. Rahmat. Bundan boshlovchilar, chiroyli go'zal studiya. Yana yoshardik. Yigitlar baraka topinglar, singlim baraka toping. Rahmat. Ali, pozitiv dedim, o'richa hozir moda bo'lgani. Shunaqa ekan sizlar. Motivatsiya oldingiz. Motivatsiya. Yoshardik, Dilshod aka, yoshardik. To'g'ri gapiraman, o'richa. To'g'ri, to'g'ri. Vulkanizatsiya. Monitoring. Motivatsiya. Bunda sizlardan ruh olgan tasvirchilarimiz ham ruh olib motivatsiya deyaptilar. Tushundik tasvirchilar sizni. Demak, keyingi dasturda, keyingi shanba kuni shou-shouda yana ko'rishamiz. Barchangizga rahmat. Mehmonlarimizga alohida rahmat. Sizlar qiziqardingiz. Bitta qo'l ko'taramiz. Hayrola!